Mana akalar, vanna pechkalarimiz tayyor bo'lyapti. 75 talik litri. Tepalari nerjavikadan bo'ladi. Pastki qismlari stenasi to'rlik listdan bo'ladi. Mana yoni usti eng tagi 2 stena qo'yiladi. Arqa tomonlarigacha qalin bo'ladi. Arqa tomonlarini ham qalin qo'yamiz. Mana bu yerdan bitta uzgun bo'ladi endi. Yangi chiqyapti. Kimga yangi bozorga olib sotadiman deganlar ham bo'lsa, aloqaga chiqsin. Kelishilgan narxda, chiroyli narxda qilib berib ishlayveramiz. Manzilimiz Surxondaryo Denov tumanida. Samovarlarimiz bor, unvonliklarimiz bor. Mana yasalish jarayoni. Kimda kim ustalar bo'lsa, nerjivikasini, idishini yasab bering, pastki tomon pechkalarni o'zimiz qilib olamiz deydigan bo'lsa, anaqa idishlarni yasab beramiz. Kelishtirib, qopoqlar qo'yiladi, taylariga uzgunlar qo'yib beriladi, kakpolojni. Olib borib faqat o'rnatib sotuvga chiqaraversa ham bo'ladi. Nomerimiz 97lik. Mana yerga nomerimizni yozib qo'yibmiz. Kimda kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaversin.